Yəni, şu bir ifadəni hesablayınız. Xaos içindəki hər bir ifadə mənə bu kör eşkiyə gəl. 1 minus 1 taqsın n-nin kvadratı kör eşkiyə gəl. Biz bu ifadəni n kvadrat minus 1 vuru n kvadrat yoki n minus 1 n plus 1 taqsın m kvadrat deb yozishimiz mumkin. E'tibor bering, maxrajda m ning kvadrati bu suratda shu m dan bitta oldingi son va bitta keyingi sonlarning ko'paytmasi. Bu holda berilgan ifodani biz bu tenglikdan foydalanib quyidagicha yozishimiz mumkin. Berilgan ifoda teng. Mana bu yordam hisoblashlar. 4 ning kvadrati 4 dan bitta oldingi son 3, bitta keyingi son esa 5. Ko'paytiruv. Keyingi son maxrajda 5 ning kvadrati 5 dan bitta oldingi son 4, bitta keyingi son 6. Keyingi maxraj 6 ning kvadrati bo'ladi. 6 dan bitta oldingi son 5, bitta keyingi son 7. Va hokazo. 102 kvadratda 102 dan bitta oldingi son 101 ko'paytirib bitta keyingi son 103. Endi biz kasrlarni qisqartiramiz. 5 ta 5 bilan qisqaradi. Ha bu 5 mana bu 5 bilan qisqaradi. 4 mana bu 4 bilan qisqaradi. 6 bu 6 bilan qisqaradi. Bu 6 keyin kasrning surati bilan qisqaradi. 7 keyin kasrning maxraji bilan qisqaradi. Va hokazo. 101 undan oldingi kasrning maxraji bilan 102 undan oldingi kasrning surati bilan qisqaradi. Va natijada biz quyidagi ifodani hosil qilamiz. Yoki buni quyidagicha yozishimiz mumkin. Keling. Suratda 3 ko'paytiruv 103. Maxrajda esa 4 ko'paytiruv 102 qoldi. Endi 102 va 3 larni 3 ga qisqartirishimiz mumkin. 102 ni 3 ga bo'lsak 34 qoladi. Endi qolgan ifodani yozib qo'yamiz. 103 maxrajda 4 ko'paytiruv 34 yoki 4 ko'paytiruv 16 12 13. Javob 103 bo'lim 136 bo'ldi. Endi ushbu ifodani hisoblaymiz. Buning uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. E'tibor bering. 779 ning kubi a kub 3 ko'paytiruv 1 kvadrati a kvadrat va b o'rnida 221 kelyapti. A o'rnida 779 kelyapti. Shu sababli mana bu yergacha mana bu sonni biz quyidagicha yozishimiz mumkin. 779 qo'shib 221 ning kubi qo'shib 10. Hop, mana bu son 1000 ga teng, demak 1000 ning kubi. Qo'shib 10. 1000 ning kubi, demak 9 ta nolga ega. Va mana bu songa biz 10 ni qo'shishimiz kerak. 10 ni qo'shsak, demak mana bu yerda 1 bo'ladi. Shunday qilib berilgan ifodaning qiymati mana bu songa teng. X mana bu songa teng, Y mana bu songa teng bo'lsa, u holda mana bu ifodaning biz qiymatini hisoblashimiz kerak. Birinchi yo'l x va y larni mana shu sonlar bilan x va y larning o'rniga bu sonlarni qo'yib hisoblashimiz ham mumkin, lekin bu ko'p vaqtni oladi, ko'p hisoblashlarni oladi.
Biz başqası yol tutamız. Bu yerdən biz x minus y. Yani 71 butonundan 8 minus 71 butonundan 8 1 getin ekanını sezish mümkün. Bu yerdən biz x-ni tapamız. X teng y qoşul 1. Yani berilgen ifadadagi x-ni orniga biz y qoşul 1-ni qoyib chiqamiz. Bu holda y qoşul 1-ning kvadrati kubi minus y kub minus 2y kvadrat minus 3y minus 1 qoşul x origa y qoşul 1-ni qoyamiz minus 2 y qoşul 1 Yəni, qavsalarını açıb, ifadəni sadələşdirəmiz. Yerdə biz A plus B-nin kubu formulasına faydalandıq. Yerdə A plus B-nin kvadrat formulasından faydalanamız. y kvadrat minus 2y mana bu y kubini yozishimiz kerak edi y kub bor minus y kub y kub y kub bilan bir-birini yo'qotadi. Y kvadratlar 3y kvadrat minus 2y kvadrat 3 minus 2 1y kvadrat mana bular 2y kvadrat minus 2y kvadrat. Demak bular bir-birini yo'qotadi. Endi y qatnashgan hadlarni soddalashtiramiz. 3y minus 3y Bir-birini yo'qotadi. Plus 2y, minus 2y. Bir-birini yo'qotadi. Endi sonlar, ozod hadlar. Qo'shilu 1, ayiruv 1. Bir-birini yo'qotadi. Natijada 1 qoldi. Shunday qilib berilgan ifodaning x, x va y ning mana bu qiymatlardagi qiymati 1 ga teng. Ushbu ifodani hisoblaymiz. Suratida a kub minus b ning kubi formulasidan foydalanamiz. A minus b. Ya'ni 1.7 minus 1.5 ko'paytirib qavs ichida a kvadrat 1.7 ning kvadrati plus A, B ve B kvadrat. Ve köpek tuşlar gecelettik. Mahrajda 5.1 3 köpek turu 1.7 diye alışı mümkün. 1.5'ini ise 3 köpaytiruv 1.5 deb qilish mumkin. Yozish mumkin. Bu holda mahrajdan biz 3 ning kvadratini qavsni tashqariga chiqarishimiz mumkin. 1.7 ning kvadrati qoladi. Qo'shib 1.7 köpaytiruv 1.5 qo'shib 1.5 ning kvadrati. E'tibor bering, bu qavsning ichi bilan, qavsning ichidagi ifoda bilan, mana bu qavs ichidagi ifodalar bir xil. Shu sababli biz ularni qisqartirishimiz mumkin.
Endi qolgan ifodani soddalashtiramiz. 3 ning kvadrati 9, 2.7 ni 9 ga bo'lsak 0.3 qoladi. Ko'paytiring. 1.7 minus 1.5 0.2 ga teng. 0.106. Shunday qilib javob 0.106.